odam o'ksinmasligini o'rganish kerak deb o'ylayman. 10 marta yo'q dedim biror kishi, okey, 11-siga xuddi birinchisiga borganda borishni o'rgangan inson Yutadi. bu odam yutadi. Bunaqa insonni tam o'lim to'xtasa to'xtatadi, boshqa hech narsa to'xtatadi. Chunki u yana qayta urinaveradi. Tabiiyki, oxir-oqibat o'xshash kerak. Ya'ni ortga chekinmaslik, qaysarlik insonning juda muhim fazilatlaridan bittasi bo'lishi kerak. Bu narsani men pozitiv befarqlik deyman. Ya'ni befarqlikning o'zi yomon narsa. Bu pozitiv befarqlik. Ya'ni sizga xalaqit berish mumkin bo'lgan narsalarga befarq qarash. Misol uchun, kimdir yo'q dedimi telefonni, yo'q desa kings. 10 marta telefon qilsa o'xshamadimi? Peshon. Va hokazo. Ya'ni odamlarga shu narsani nimagadir farqi bor-da. Kontrol qila olmaydigan narsaga nisbatan odam o'zini befarqlikni shakllantirishi kerak.